alaykum. Xalq tabobati ko'rsatuvi xonadoningiz mehmoni. Bugungi dasturimizda mitti tabib, ya'ni zuluk orqali davolash haqida hikoya qilamiz. Gerudoterapiya, ya'ni zuluk orqali davolash usulini Gippokrat, Galen, Ibn Sino kabi tibbiyot asoschilari ham o'z muolajalarida qo'llashgani tarixdan ma'lum. Bugungi kunda xalq tabobatining mazkur yo'nalishini zamonaviy tibbiyot ham tan olgan. Shunday ekan, zuluk orqali bir necha kasalliklarni samarali davolash mumkin desak, aslo yanglishmaymiz. Shaxsan meni ustozim gepatitdan zuluk bilan men davolandim. Bu hech qachon yozilmagan narsa. Davlanga ham oshib, qonlarim qo'yilib ketgan. Mani bir ishlash prinsipi me'yor. Tabiatda zulukning 300 dan ortiq turi mavjud. Tibbiyotda esa maxsus yeruda turi bir necha yuz yillardan beri qo'llanib kelinadi. Shuning uchun ham zuluk orqali davolash gerudoterapiya deb yuritiladi. Bu muolajada odam tanasidagi maxsus akupunktur nuqtalarga zuluklar qo'yiladi. Zuluklar mazkur nuqtalarga yopishib olib, 40-60 daqiqa mobaynida qon so'radi. Qon so'rib bo'lgach, o'zi teridan tushib ketadi. Zuluklar muolaja uchun maxsus ko'paytiriladi va mutlaqo steril darajada bo'lib, bittasi faqat bitta inson uchun qo'yiladi. Zuluk qon so'rgan joydan 12-16 soat davomida biroz qonash kuzatilishi mumkin. Xalq tabobati medisinasi uyg'unligida ishlashi kerak. Men shuni gerudoterapiya, ya'niki zuluk bilan davolash usulida deb bilaman. Bu eramizdan oldin bu butun dunyoda bu qo'llanib kelgan usul. Chirikni davlaning bo'ladi, pazoni ichining mana chura reja churrasi bo'ladimi, buxo bo'ladimi? Tez davolanadi. Sababi aksariyat kasalliklarning negizida haliga o'sha medisin tilida ruscha aytganda venozni zastoy, ya'niki o'zimiz xalq tilida xaram qon yotadi. Bunga misol tariqasi keltirsam, misol xalq endi odamlar tushunishi uchun mana misol hattoki ko'z xiralashi deylik. Glaukoma yoki mana jigar tiqiladi. O'sha haliga gemoroy deydi ko'p tilda bavosil bu. Prostatit yosh o'tgan sari mana biz vertikal holatda yuramiz. Yerni tortish kuchi hisobiga cho'kinda albatta pastga cho'kadi. Ya'niki mana shu naglyadni primerini shu xil aytganda, misol o'sha yosh o'tgan sari sababi imina ayollarda mana ayol kasalligi mioma deymiz, boshqa erkaklarda prostatit adenoma kasalligini uchradi. Buni statistikani olib qarasak ham mana kam harakatli odamlarda o'sha kasalliklar vaqtliroq boshlanadi. Sababi o'sha mana shu qon aylanish tizimasida mana shu malli taz deymiz atrofida harom qon ko'p yig'iladi. Buni davolash usuli eng tez samarali mana shu zuluk deb bilaman. Chunki bu bunga misollar ko'p. Buni 18 yillik tajribamizda buni ko'p ko'rganmiz. Agar bu samarali davolash usuli bo'lmaganda, masalan 18 yildan beri shaxsan men o'zim bu sohada ishlamayotgan bo'lardim. Zulukni bir necha kasallik turlariga davo bo'lishini bilamiz, ma'lumotimiz bor. Shu mit tabibchalarimiz qaysidir kasalliklarga mumkin emas holatlar ham bormi? Gemofiliya deydi, ya'ni qon to'xtamaslik kasali, endi o'ta kam qonlik holatlari bo'ladi. Mumkin emas albatta bu holatlarda. Siz oldingizga bemorlar kelganda uni tashxis qo'yish jarayoni qanday bo'ladi sizda? Kasal keldi, sizda nima bezovta qiladi? Shundan boshlanadi. Kirib kelishidan, yurishidan, turishidan, rangidan, ko'zidan. Keyin savol-javobdan bir haliga doktor Hausga o'xshab buni hamma ko'rgan kinolarni simptomatika, bu doskaga chizib ko'rsatardi. Bumi, demak bu emas. Demak sizda bunaqa bo'ladimi? Men qaysi holatlarda bo'ladi? Shu simptomatika men o'ylaymanki, xato bo'lmaydi bitta. Shaxsan meni usulim shunaqa. Kepsapa, ayting, nima bezovta qilasiz? Sog' bo'ling. Mazam yo'q. 3-4 kunda men davlanyam oshib tushmayapti. Nechiga chiqadi? 140-50 ga. O'tyapti, tushmayapti. 130 dan tushirolmayapman. O'zi rabochiz qancha yuradi? 120 edi. Bunaqa baland emas. Yurak hovliqishi bormi? Masalan, menda anaqa sanchiyapti 3-4 kundan beri. Yuragim bitta ikkita sanchib qo'yibdi. Qonim qo'yirlashib ketganini bilyapman o'zim. Tomirlarimdan ham o'zi bilaman, davlanyam oshib ketgan bilaman. Dorilashdim, foyda bo'lmayapti. Qabziyat yo'qmi? Yo'q. Yo'q, yo'q. Yaxshi. Og'iz bemaza bo'lishdi. Shu og'zim shunaqa bemaza, o'zi jig'ildanim ancha yildan men qaynaydi. Og'zim hozir mana shu bir haftadan buyon kislimi, nimadir-da, achiqim tur narsa bo'lgan uchun oldiz keldim, 6 yil oldin opam davolangan edilar. 6 yildan buyon olib kela olmaydilar.
Yur yur deb har doim yur deydilar, qo'rqaman. Ko'plar mana shu qo'rqib kelmaydi zulukda. Ha, qo'rqaman, qo'rqqandan keyin. Qo'rqdim, menda vobshe mazam bo'lmayapti. Majbur keldim oldingizga bir ilinch bilan tuzatib jo'natasiz. Keyin ko'zingizga qizarish bor ekan, havo anishini sezasizmi? Oyoqlarim og'riydi. Boshchi. Og'riydi boshim. Hozir boshim yo'q qo'shir, kecha bozor bilan chiqamiz. Yura olmayapman, yura olmay qolpam, naqa bo'lmasdim. Davleniyam ossam 40 da ham yurardim bemalol. Keyin mana 3-4 kundan beri yura olmayapman. Ana kuni bozorga chiqsam, tast turtib o'tib ketdi, aylandim. Bo'ldi, qaytib tura olmay qoldim. Mashinani ko'rib qo'rqib ketdim. Yetib bora olmayapman, yuribman, no yetib bora olmayapman 5 metr joyga. Xudo xolasa mana bularni bugun muolajalarni boshlaymiz, jigardan boshlaymiz. Sababi sxema bo'yicha davolagan albatta yaxshi. Jigardan boshlab, keyin sekin o'sha bosh qismiga yanagi safar o'tamiz. Bugun ko'rmayapti ko'zim ham uncha yaxshi. Xudo xolasangiz yotgan joyingizda bir 15-20 min daqiqadan keyin yorishadi ko'zingiz, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Bahonada hozir qora taloqqa ham qo'yamiz, sababi u ham o'sha depo deydi, haromxonlarni to'planadigan joy. Hozir o'tqopizga qo'yamiz. Xudo xolasa ochiq og'zingizni bemazaligi ham xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Anaqachi izoga bo'yotganlar ham yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Bizdan baraka toping loy. Allaringiz rohatin kun, rasa qiynalama. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Necha yildan yashab chig'ildonim qaynab. Qasida ovqatdan. Bu hammasi noto'g'ri ovqatlanishingizdan. Uyda hech kim bo'lmaydi, kuni bilan ovqatlanmay yurib-yurib kechqurun ketib yeb olaman. Mana yana haligi gapimiz. Bo'pti, unda xudo xolasa muolajani boshlaymiz. Mana ha. Qo'lingiz yengil bo'lsin. Man Umurzoqova deyman. Opam 5-6 yil oldin kelib, shu boshlari og'rib, qonlari qo'yilib ketganligi uchun kelib davolanib ketuvdilar. Shundan buyon yur avariy ko'rsat desalar, unamadim, qo'rqdim zulikdan birinchi marta. Ham qondan anchagina qo'rqaman. Jonim orsa ham kelolmadim, bugun majbur bo'ldim. Kelishga mazam yo'q. Davleniyam oshib, qonlarim qo'yilib ketgan. Shuning sabab ham tuzalib ketganlarini bilgan uchun sabab bo'lib keldim shu yerga. O'zim qaratganman. Davo topaman degan umidda keldim. 4 ta qizim bor. Bitta qizim bor, aynasi juda sog' suv yaxshi ko'radi, qishda yurib keladi. Endi bir mijozi issiq yugurib keladi, nuqul vodoprovoddan shu yugurib suv ichadi. Nuqul bir qizim, hoy qizim, keyin sal qo'polroq gapirdim, balandroq gapirdim ovozda. Popsa qildim. Keyin uyga yugurib keladi, mana men yo'qmi? Yugurib, hop poylab turaman. Keyin oxiri qarasam tushunmaydi. Bir kuni mana shu kuxnada katta qozonda sho'rva qaynab turibdi. Bu yoqqa kelganman, hammasini chaqirdim. Quloqdan bu yoqqa kel. Qozonda sho'rva qaynab turibdi. Miltillab. Yarim piyola sovuq suvni oldimda. Yoqdi. Qaynashdan to'xtadi. Men aytdim, ko'rdingmi? Katta qaynab turgan qozon ozgina sovuq suvda qaynoqdan tushdi. Bu nima degani? Bu energiya yo'qotdi. Inson tasavvur qiling, sen badaning qizib ketib turibdi-da, birdan sovuq suv ichasan. Sovuq suvni mutadillashtirish uchun organizmning energiyasi, ya'niki qo'pol qaytganda immuniteting tushadi. Immunitet tushdi, sen kasalsan. Bir xil tayyorlab, qanaqasiga bu mijoz bo'lmasan turib, bu tabiblik qiladi. Mashada bir fikr ta'kidlab o'tmoqchiman. Misol tariqasida keltiraman, hamma tushunishi uchun. Mana misol, oyog'i shishgan odam keldi. Oyog'i shishgan. Buni ham oyog'i shishgan. Dedik, diagnoz bir xil. Ekovga ham zulik qo'yaman. Bir xil sonda zulik qo'ydik deylik. Bunisidan quyuq qon chiqadi. Bunisidan qon chiqadi albatta. Lekin qonga aralashmasdan ishonasizmi? 1-2 litrgacha bir zardob chiqadi. Endi o'zim zardob bir oqish sariqroq bir qonga aralashmaydi hatto. Mana shu uzoq yillarga tajribamdan shu xulosaga keldim. Zulik mijozi davolaydi. Sababini aytaman. Bu hech qayerda yozilmagan narsa. Bu shaxsan o'zimning fikrim. Kim qo'shiladi, kim qo'shilmaydi, u o'ziga havola. Sababi bu mijozni muvozanat keltiradi. O'sha mana deylik, undan qon chiqdi, lekin suyuqlik chiqmadi, undan chiqdi. Bu Alloh yaratgan mana shu bir mini laboratoriya deb bilaman. Men faqat zulik bilan o'sha
ben bir vasıtacı sıfatı da aslında o işte zülük kıladı bana asistentlerim. O işte teşip koygen cahiden ortaça bir sütka geçe. Belki köprak, belki kamera vakti o işte suyuluk çıkıp kimde kan, kimde o işte zardap. Yani ki o işte türkü unsur var, kan, safra, balgam. Allah yaratken ben şu laboratuvarda ne mani köprak, ne mani azrak sıkıp çıkarıştı ozu biladı. Bunu maliki ben vakum kıp tartmayayım ben. Hemen ayetim usulü başka. Lekin ben o tabi buluşunu kakılayım. Ozu akıp, tuğlayıp, kança aksa. O şey mücazi alakası var demekçi ben. Yani ki o şey uçundan zülük garip hemen kesinlikle şifa. Ki yine bir narsani aytmoqchi ben. Zülük de aslında kasal buluş kutu şart demez, kasal odamaz. Bunu sağlam adam koyuyor şeyle. Profilaktika, çünkü kasalın aldığını alış asan. Azizler, aynı damda Xalq tabobati ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bizdan aslo uzoqlashmasligingizni tavsiya qilamiz. Chunki mana shunday sinovli kunlarda oilangiz va o'zingizning sog'ligingiz uchun tabobat va tibbiyotga oid bilimlarni bilib qo'ysangiz zarar qilmaydi. Odamlarda bir ikkita bir noto'g'riroq fikr bor. Bittasi zulik qo'ysam o'rganib qolaman. Qizig'i shundaki, burmurdori ichadi. Uni ichirdi, o'rganib qolgan, undan xabari yo'q. Zulik qo'ysam o'rganib qolaman deyishdi, o'shanga men qo'ydirman dedi. Ovqat yeyishga o'rganib qolgan bo'lsa, sen hayron qolmagan. O'lmasliging uchun ovqat yeysanmi? Ha, sog'lom bo'lishing uchun zulik qo'yib tursang nimasi yomon? Avvalambor o'rganib qolmaydi, u xolisa qo'yadi, xolamasa. Zulik qachon o'tishi mumkin? Faqat haliga nimedlini dedi, mana kasal odamdan sog'lom odamga qo'yilganda tushunki. Bu mana yozuvlarda bor bu narsa. Bir sutkadan keyin, bir sutkadan keyin o'sha o'tmaydi. Chunki u hazm qiladi ichidagi virusni. Bitta zulukni faqat bitta odamga qo'yasizmi? Bitta odamga. Bitta odamga. Chunki u bitta zuluk chaqqandan keyin kam 7-8 oy, 1 yilgacha bu nerabochiy bo'ladi. Shaxsan meni ustozim gepatitdan zulik bilan meni davolagan. Menda o'z praktikalarim ham bor. 5-6 yil ichida 2-3 tekshirtirganman, menda chiqmagan. Mana shu zuluklarimiz o'zi qanaqadir yoqtirmaydigan narsalar bormi? Qaysir holatlarda odamlarni chaqmasligi mumkin? Bor, bor, albatta. Bu hitga, havoga, temperaturaga. Kuchli hidlarni yoqtirmaydi. Umuman chaqmaydi, mazasi qochadi. Keyin temperaturaga juda ham Issiqni yomon ko'radi. Yomon ko'radi. Lanj bo'lib qoladi. Mana shu yozlarda ham ancha qiynalamiz. Xona dinlarda saqlaymiz. 5-10 qo'lingizni tiqib chiqsangiz ham bar xonada suv ilib qoladi. Xullas kalam har bir sohani o'zini qiyinchilik bo'lganda ham shu sohada eng bir nima mana shu zulikda ishlash. Insonning kayfiyatiga ham bog'liq. Patsientni ham, tabibni ham. Bemor kayfiyati yaxshi bo'lmasa ham yoki bir ishonchsizlik holati bo'lgan taqdirda. Misol mana shunaqa holatlar bo'ladi, qo'rqib turibdi. Ayollarda ayniqsa birinchi marta qo'yishdi. Lekin qarib hammada qo'rqadi birinchi qo'yguncha. Bir marta voy, bir bo'larkan, necha yil shu qochib yurdim shundan. Maza qildim. Vaqtliroq kelsam bo'larkan deyishadi-da. O'sha qo'rquvda albatta nerv tollari siqiladi. U tomir ham, teri ham nima bo'ladi? Zulik ham ishlashi qiyin bo'ladi uncha. Chunki bu nima qilgandan keyin kapilla bu issiqni sezish kerak, qonni sezish kerak. U teri nima bo'lgandan keyin bu ham qonni sezish pasayadi. Mana sovuq suvdan cho'mildingiz qanaqa, issiqda cho'milsangiz poralar ochiladi. O'shanga ham shunaqa usullar ham bor. Masalan, chaqmasa o'sha joyda qaynoq suvda bir lattaga nima qilib turib shuni qizitsangiz uzunlik sirasi oladi. Usullari ko'p. Kimdir qon chiqaradi, kimdir lekin tabiiy o'zi chaqtirgan ma'qul albatta. Bu mitti tabiblar hidlarga juda ham ta'sirchandir. Shu bois bemor terisidan atir, sigareta tutuni yoki spirtli ichimlik hidi anqib tursa, qon so'rishdan bosh tortishi ham mumkin.
Zulukning asosiy shifo manbai uning so'lagi hisoblanadi. Zuluk so'lagi inson qoniga tushgach, og'riq qoldirib, yallig'lanishlarga qarshi ta'sir qila boshlaydi. Natijada esa qon aylanishi yaxshilanadi, trombozlar xavfi kamayadi va shishlar qaytadi. Zuluk immunitetni ham oshirish xususiyatiga ega. Mana bu bemorimiz begona emas, bu o'zim o'g'lim. Mana bir sho'xlik qilib qo'yib, boshini urvagan ekan. Endi sho'xlik yoshlik boshlaydi dedi. Boshida masalan shish paydo bo'ladi, gematoma deydi medisin tilida. Endi shu sohada o'zim bo'lganimiz uchun u shartni olib, eng oson yo'li mana shu o'sha shishiga mana bitta zuluk qo'ydik. Bo'ldi, mana xudo xolasa 1-2 soatdan oshdi, mana hozircha qon oqib turibdi. Og'riqlar ham tez ketadi, gematoma ketadi. Buni bo'lmasam so'rilishi qiyin bo'ladi-da buni. Zuluk buni ayniqsa haliga yangiligida juda ham tez oladi. Boshqa jiyanlarimda ham bo'lgan, yugurib, qumachaloq o'ynab, peshanasini urib, urganda bitta zuluk qo'yib, shartta gematoni to'g'ri olamiz. Agar buni oldini olmasa, bu yomon oqibatlarga yillar mobaynida olib keladi. Ko'plar mana bosh og'rig'i bilan keladi. Sababi o'sha miyaga qon keladi-da, qaytib keta olmaydi. O'shanga mana bu ayniqsa cherepno davleniye dedi xalq ichida. Miyaga qon kelib qaytib kelmaslik. Mana hozir mana bularni venozni atok deydi, bu yerda ochamiz. Keyin mana bir yaxshi bir misol bo'ldi. Mana ko'plarda ayollarda ayniqsa ko'p bo'ladi, mana teri osti mana yumshoq mana. Mana buni bosganda xuddi plastilinga o'xshab qattiq bo'lish kerak bu. Mana shu teri ostida suv yig'ilgan. Keyin bu joiz bo'lsa yana bir buni mashqini ham ko'rsatib o'tmoqchi edim. Chunki endi biz faqat zuluk bilan cheklanib qolmasdan giyohlarni ham qo'shamiz. O'zimizdanligi ota-bobolarimiz aytib kelgan sog'lom bo'lish uchun badan tarbiya qilgin degan. Sababi badan tarbiyada haliga limfa sistema degan qon tomirlardan tashqari limfa sistema ham bor. Limfalarda qon aylanishi buzilsa, u sekin-sekin qon aylanishini buzilishiga olib keladi. 96 spirt, mana ko'plar aytadiki, spirtni yomon, haqiqatda spirtni bu yoqtirmaydi. Lekin bu 96 spirt, bu hid, mana havolar issi, odamlar terlaydi. Shuning uchun ter bilan tuz chiqadi. Tuzni yoqtirmaydi, sho'rni yoqtirmaydi. O'shaning uchun mana artib olamiz edi. Spirt tez quriydi. Keyin qo'yaveramiz ishimizni. U nima qilmaydi? Spirt bizga bir qurollarimizdan bittasi ishlash jarayonida. O'sha badan tarbiyagani qaytsak-da, masalasiga insonda qon aylanishi yaxshi bo'lsa, odam sog'lom. Ya'ni o'sha buni statistik odamning hayotini buni lenta qilib statistika tariqasida ko'rsatsa, yosh bolalar ko'p harakat, o'shanga ham kasallik hamroq. Odam yoshotgan sari mana o'sha qoram qon o'zimiz xaltirda aytadi, yig'ilib har xil kasalliklar olib keladi. Qon yaxshi aylanishi uchun avvalambor jigar yaxshi ishlashi kerak. Jigarda ham o'sha venozni zastoy deydi, ko'payadi. Buni ham pompaj deyiladi. Buni hamma har doim qilib yursa, hech qanaqa ziyoni yo'q. Mana oddiy jigarni ham bosib turib, esga qo'yib olasiz. Qo'yib olasiz. Ya'niki prokachka qilib boramiz. Jigarni mana SR paytdagi Jiguli, Moskvichlik mashinalari bilan filtrlari bo'ladi. O'sha bir определённый километр yurgandan keyin, muayyan kilometr yurgandan keyin filtrni ochib, qoqib, tozalab qo'yilardi. O'shani tozalamasa motor ketadi, benzin ko'p yeydi, insonda ham xuddi mexanizm xuddi shunaqa ishlaydi. Ya'niki juda ham ko'p funksiyani jigar bajaradi. Jigar tozalab tursak, eng oddiy, eng to'g'ri usuli shu. Pompaj. Qonni prokachka qilamiz. Venozni zastoy ketdi, jigar tiqilmalari ochildi. Qon yaxshi. Yotganda ham to'g'ri nafas olib, qorin bilan nafas olsangiz, burushni bu yoqdagi qon aylanishi yaxshilanadi. Havoni nafas olib, qoringa aylashgan yotgan holda qilsa qulayroq. Bularni ham mana hozir teri ostida mana ko'rsangiz, mana teri yumshoq. Mana ko'rdingiz, teri ostida mana shularni hozirlik qo'yib, shularni ham olib tashlaymiz. Xudo xolasa bosh og'riqlar ketadi. Keyin bu sovuqda ko'plarniki og'riydi, sababi qon to'lgandan keyin sovuqda jism qisqarish xususiyatiga ega. Qisqargandan keyin cherep siqiladi, bosh og'riydi yoki atmosferaning davleniy pasayganda bosh og'riydi. Shuni qon aylanishini ochib, qonni chiqarib yuborsangiz, xudo xolasa bosh og'rig'i ham qoladi. Mana hozir havo issiqligi uchun zuluklar ham ancha lanj bo'lib qoladi, ishlashi qiyinroq, lekin baribir ishimiz shu bo'lgandan keyin qilamiz. Mana keyin sochga qo'yish yana ham qiyinroq, chunki soch
çakamaydı. Sen kinazegen var mı? Daim, daim ki işimiz koyamız, ne halese? Yani şu tira asıdaki suyuluklarını bu ne halese? Çakvasa buldu, koganı. Bu maşı bizim asistentlerimiz ama işte bacaralı. Az bu çakıp dursun, bu yağı koyup duramız. Yine o zaman attık da açamız. Kulağlarının arkadaşı, arkalarına. Bu insanın o şey kanını kançalı kuyuluşundan kesaligi yani ki kançalı çukurlaşkendiden ki insan yaşıgen bağlı. Çünkü yaş otken sarı mücaz sağı kan kuyuluşu bu tabi hal. Çünkü yaşlardan nispeten tez rahat oladı ki adamın konstitüsyasına bağlı. Albatta ixcham adamlarda tez rahat oladı. Çünkü bana semiz adamlarını ciğerlerine koysak o anca yağ var. O 4 saat, 5 saat, 7 saat geçen bir malı yatışı mı? Hayran buluşu mümkün. Nega bu pişletkası işletildi? O şey gap. Çünkü bu bana şu teşken cahiden, bu bana ilmi manbalarda var. Kan toxtagunca kan bir sutka qadim az rahmi kamdan kan toxtagunca mana shu teshgan joydan ultrafiolet nur chiqib turadi. Bu ilmiy isbotlangan. Fan hozirgacha buni hayron qanaqa mo'jiza deganim shu. Chunki ultrafiolet o'zi infeksiyani o'ldiradi. O'shanga chiqqan qondan men hech qachon qo'rqmayman, pechatkasi ishlayman. Qo'rqqanda mani pechatga kiyursin. Xudoga shukr mana 18 yildan beri hech qanaqangi bir çünkü ustozim o'rgatganlar, ustozim ham juda ham katta tajribaga ega edi. Bir qo'yganda bitta odamga nechtagacha zuluk mumkin? Gemoda terapevtlarda ham mana shu zuluk bilan davolashda karifeylar deymiz. Ularda ham har xil fikr. Kimdir ko'p qo'yish kerak deydi. Kimdir yo'q, 3ta 4ta dan deydi. O'shanga me'yor degan narsaga men hech qachon odam inson adashmaydi, o'sha mana bir ishlash prinsipi me'yor. Chiripmay davleniga 4ta mi 6ta agar misol mana yot o'zi asli jigardan boshlash kerak hammada. To'g'ri yani sxema bo'yicha davolashda. Jigar, taloq, qon ichqotish, qon suyultirishiga 6 ta, 7 ta, 8 ta mana churralarga o'rtacha 8 tadan 12 tagacha mana shu atrofda uzilib ketadi ishlatiladi. Ayniqsa bo'yin churrasi juda endi meditsinada operatsiya qilishga ham qo'rqishadi. Lekin zulik bilan juda tez davolanadi. Mana bu qo'l uyushlarini beradi. Mana menga hattoki nimalar kelishadi, shunaqa holatlar bo'ladi. Yuragim og'riydi dedi. Necha yildan beri yurak dorisini ichib yuradi. Vaholanki orqada qo'pol qaytgan tuz yig'ilgan, xandroz. O'sha hali simptomatika dedim, savol beraman. Qaysi paytlar og'riydi? Mana shu sovuqqa kirsam, skvaznik kirsam, yoki shunda yechib orqasini shuna palpatsiya qilib turib, shunaqa qilsangiz mana qo'lga ilinadi endi. Ne bu se, tecrübe bu se topladım. Mana mana şey ağır dedi. İşte tezülük koyasız, o şeyin sıkıp duruyan, bazı onun için koyasız. Yani nervini kari şok değil, çıkıp duruyan cahaya koyasız. Ağır kaladı, yüreğim ağır kaladı. Bana hazır bitti, ok bulan üçte. Kulağını öldürüş maksatta. Bana boyun handrozu. Çiripli davleni. Ben bu kendi aleyge, tiyeri asıdaki suyuklu yığılışı ettim. Ayollarda aynı kısa kop buladım. Mana hozirlikni qo'yib oldik. Endi buni faqat to'yishini kutamiz. To'yinsa o'zi dumalab tushadi. Endi 2-3 soat vaqt ketadi, taxmin. Pazanoshnik rejam bor edi, keyin boshim og'rirdi. Boshimda shishlar paydo bo'lgan edi. Keyin kelib zulyuk qo'ydirtirdim shu yerga, keyin boshim og'riqlari qolib, qo'lim tisa ham shu boshim og'rirdi-da, o'sha. Hozir mana 3-sini olishga keldim. Yaxshiman, ancha og'riqlari, ishlari qaytib yaxshi bo'ldi. Har bir inson uzoq va baxtli hayot kechirishni istaydi. Baxtimizning 10dan 9 ulushi esa sog'ligimiz bilan bog'liq. Shunday ekan, o'zingizni ehtiyot qiling. Kelgusi dasturlarimizda sihat salomatlikda ko'rishguncha, xayr.